İctimoiy tarmoqlarda bir guruh ayollar boshqa bir ayolni kaltaklab, uning qosh va sochlarini qirib, kiyimlarini yirtib tashlagani aks etgan video tarqaldi. Ma'lum bo'lishicha ushbu hodisa 2022-yilning noyabr oyida Surxondaryo viloyatining Denov tumanida yuz bergan. Ayolning bunchalik ayovsiz samosud qilinishiga sabab nima? Muxbirimiz Muqaddas Panjiyeva ushbu holatni o'rgandi. Bir guruh ayollar boshqa bir ayolni o'rtadagi qars sabab samosud qilganligi aks etgan video ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib, ko'plab muhokamalarni keltirib chiqardi. Beraman. Yangi yildagi aniq beraman ishlab. Denov tumanining chekka bir dalalariga olib kelingan sarisoylik ayolga nisbatan Denov tumanida yashovchi 2 nafar ayol dilni xira qiluvchi holatlarni sodir etgan. Vaziyatni qo'llab-quvvatlab turgan erkak esa holatni tasvirga olib turadi. So'nggi paytlarda samosud jarayonlari ko'proq ayollar tomonidan sodir etilayotganligi, pul, ishqiy munosabat, xiyonat, moddiyat va yaqinlarni tortib olish holatlari sabab iffat va hayoni ham bir chekkaga surib qo'yib, ayollarga xos bo'lmagan holatlarga tap tortmasdan qo'l urayotganliklari kuzatilmoqda. Xo'sh, bunga odamlarning fikri qanday? Endi ayol kishi pul uchun bu darajaga bormasligini bormas kerak deb o'ylaymanda. Xato-da, uni qilish kerak emas. U videoni ko'rib etim jimirdab ketdi. Endi unchalik vahshilikka borish kerak emas. Yaxshi yo'l bilan ham hal qilsa bo'ladi. Qarz bermasin. Notaris bilan dokument bilan bersin. Hammamizda aqlimiz bor, xudoga shukr, hammamizning savodimiz bor. Yaxshilik bilan berdikmi? Yaxshilik bilan muomala qil. O'zgani o'z boshimcha jazolaganlar ham jazolanmay qolmaydi. Holat huquqni muhofaza qiluvchi organlar nazoratida. Holat 2022-yilning noyabr oyi oxirlarida Denov tumani Bog'shamol mahallasi hududida sodir etilgan bo'lib, Sarosiyo va Denov tumanida yashovchi ayollar o'rtasida avvaldan mavjud bo'lgan nizolari yuzasidan o'zaro janjallashib, sarosiyolik ayolni mahalla hududida urib tan jarohati yetkazishgan. Mazkur holat yuzasidan Denov tumani ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi 2-qismi B va G bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Gumonlanuvchi shaxslar O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 221-moddasi tartibida ushlangan.